Ellikqal'a tumanining Saxtiyon shahar fuqarolari yig'inida mana shunday 32-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti qad rostladi. 120 o'ringa mo'ljallangan ushbu bolalar bog'chasida endi bolalar zamonaviy usulda ta'lim olishadi. Ellikqal'a tumanidagi Saxtiyon shaharcha fuqarolari yig'inida investitsiya dasturi asosida qurilgan 120 o'rinli 32-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ochilish marosimida tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Abezov, soha vakillari va keng jamoatchilik ishtirok qildi. Ochilish marosimida tuman hokimi so'zga chiqib, maktabgacha ta'lim tashkiloti tarmog'ini hozirgi zamon talablari va standartlari asosida rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor yuksak samaralar berayotganligini ta'kidladi. Tumanimizda zamonaviy maktabgacha ta'lim muassasalari barpo etish uchun amalga oshirilayotgan tizimli ishlar, bolalarni bog'chaga qamrab olish va ularga ta'lim-tarbiya berishning ahamiyati haqida so'z yuritdi. Loyiha qiymati qariyb 4 milliard 555 ming so'mdan iborat ikki qavatli mazkur inshootning qurilish ishlari Tuproqqal'a mas'uliyati cheklangan jamiyati korxonasi tomonidan so'nggi rusumdagi zamonaviy jihozlar bilan ta'mirlangan holda amalga oshirildi. Mana bu yilgi yili 4 milliardga detsat olib, may oyinda boshlab, avgust oyinda tamom etdik. May oyining detsatimizni 120 o'rinli ishinda jihozlangan elektriskiy peshka, asxonalar hammasi yaxshi zamonaviy tartibda qo'yilgan. Saxtiyon yilda xalqimiz o'zidan toza, yaxshi ixtisomli desa topshirganimiz uchun xalqimizga, yilimizga hammasiga rahmat aytaman. Mana bugun bizning Saxtiyon shaharcha fuqarolar yig'inimizda yangidan bino qurilib ishga tushirildi. Bu binoni tashkil qilib shu shaharchamizga qurilgani uchun biz avvalambor prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va kelajakda mana shu yangi imoratda xalqimizga mehrli, tarbiyali, insonparvar, milliy madaniyatimizni singdirgan holda tarbiyali insonlarni tarbiya qilib berishga va'da beramiz. Shundan so'ng marosimda rasmiy lentalar kesildi va tadbir ishtirokchilari muassasada yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirishdi. Muassasa mutasaddilar tomonidan bolajonlarning sog'lom ovqatlanishini tashkil etish uchun amalga oshirilgan ishlar bilan tanishdilar. Bog'cha keng shinam, yotoqxona, oshxona, mashg'ulot xonalari, bolalarbop mebel jihozlari, rang-barang o'yinchoqlar va ko'rgazmali qurollar bilan ta'minlangan. Ma'lumot o'rnida hozirgi kunda tumanda 140 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud. Ulardan 32 tasi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari, 10 tasi davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil etilgan, 98 tasi oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridir. Hududdagi 3-7 yoshli bolalar soni esa 14506 nafardan iborat bo'lib, ularning 10150 nafari yoki 70% maktabgacha ta'limga qamrab bo'lingan. Bu haqda Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbari Javlon Baltayev shunday deydi. Tumanimizda Saxtiyon shaharcha fuqaro yig'inida mustaqilligimizni 31 yilligi bayrami arafasida yangi 120 o'rinli maktabgacha davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilish ishlari yakuniy foydalanishga topshirildi. Bu Saxtiyon xalqi 53 juda bayramga sovg'a bo'ldi. Bugungi kunda tumanimizda maktabgacha ta'limga qamrov 70% tashkil etadi. Yil yakuniga xudo xolasa rejalarimiz bor. Bu 80% yetkazish rejalashtirilgan. Bular nima hisobiga? Bular hozir ko'p turgan 120 o'rinli bog'cha, undan tashqari Paxtachi mahalla fuqarolar yig'inida yangidan qurilayotgan 90 o'rinli, undan tashqari Obod qishloq davlat dasturi asosida qurilayotgan Guliston ovulidagi 60 o'rinli bog'chalar, undan tashqari oldingi yillarda bitimlari imzolanib, imtiyozli qayta ajratilib, hozir qurilish yakunlanayotgan Ellikqal'a OFIda Kidiz Kastli 100 o'rinli davlat sherikchilik asosidagi hamda Qilchanoq ovulida 120 o'rinli Safargul Difuza Shirinoy davlat sherikchilik asosidagi bog'chalarimiz, undan tashqari uy bog'chalarini ochish hisobiga yil yakuniga 80%ga chiqish rejalashtirilgan. Bugungi kunda tumanimizda hech oldinlari bo'lmagan 3 davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari davlat tomonidan yangidan qurilib berilmoqda. Albatta buni o'zi prezidentimiz kecha tashrifdan aytganlar edi, bu bugun emas, bu 10 yildan keyin, 15 yildan keyin albatta o'z natijasini beradi.